Bir misalde köp keltiramiz, muhtaram domlalarımız köpleri hem bunu aytadılar. Bu hikayat hammada har xil kelgan kitoblarda har xil kelib qolgan. Endi bu hadis bo'lmaganligi uchun har xil naqlda kelishi aniq. Bir odam bo'lgan ekan deydi. Baqqol bo'lib har xil narsa sotadigan juda ham taqvoli odam bo'lgan ekan. Juda taqvoli odam bo'lgan ekan. Oilalari bo'lib, oilasi ham mana shunday taqvoli bo'lgan. O'sha mahalda ularda uylariga bir xizmatkor meshda suv olib kelib, quyib qo'yib ketib, shunaqa xizmat qilib yurar ekan. Ketayotganda har kuni bitta nonni o'sha haligi baqqolda ayoli berib yorar ekan, u indamay olib ketar ekan necha yildan beri. Biror marta u haligi xizmatkor nonni olayotganda ayolga qaramas ekan, ayol unga ahamiyat bermas ekan, nonni berar ekan, nonni olar ekan ketar ekan, qaramaydi. Kunlardan bir kuni ishini tugatib ketyapman deganda haligi ayol shunday nonni bersa, nima shayton qo'lqola qildi-yu, haligi xizmatkor olayotib ayolni shunday bilagidan ushlab turib, keyin nonni oldi. Eri qaytib kelsa, ayoli yig'lab o'tirgan ekan. Nega yig'layapsan desa, musibat bo'ldi. Nima bo'ladi? Hech bo'lmagan ish bo'ldi, sizga ayta olmayman. Nima uchun menga bunaqa jazo bo'ldi deb yig'labdi ayol. Eri so'rayapti, nima bo'ldi, axir aytgin. Necha yildan beri xizmatimizni qilib yuradi, non bersam indamay qolib ketardi, bugun non beruvdim, mani bilagimni ushlab kelgan nonni oldi. Shunga chidolmayapman, sizni oldingizda ham xiyonat qildimmi, iymonim oldida xiyonat qildimmi deb yig'lasa, eri hushidan ketay deb yig'lab o'tirib qopti, ayoliga aytibdi, to'xta, seni aybing yo'q, bu yerda meni aybim. Nima ayb? Manam necha yildan beri baqqolchilik qilib, kim mendan narsa olsa birorta ayolga qaramaganman. Bugun bir ayol bir narsa oluvdi, beriyat, pul beriyatganida mani shayton qo'l-qo'li qilib puli bilan qo'shib qo'lini ushlabroq oluvdim. Alloh taolo bugun seni qo'lingni boshqasiga ushlattirib qo'ydi dedi. Demak azizlar, hammamiz juda hushyor bo'lishimiz kerak. Qanaqa nazar qilsak, shunaqa nazar ko'rar ekan uyimizdagi. Biz qanaqa gumonda bo'lsak, uni ham shunaqa gumonga qo'yib qo'yar ekan. Birovni qiziga yomon nazar, yomon muomala qilsak, bizni qizimizga ham shunaqa muomala qilib qo'yar ekan. Ayolimizga ham shunaqa qilar ekan. Xuddi biz uydagilarga qanchalik bildirmasdan kelayotgan bo'lsak, ular ham bizga bildirmaydigan qilib qo'yar ekan-da. Agar bu narsani tafakkur qilgan erkak, menimcha hech qachon bundan keyin birorta nomahramga noma'qul fikr va mulohaza qilmasa kerak. Chunki musulmonda g'ayrlik bor, oilasini qizg'anish bor. Payg'ambarimiz alayhissalomni oldilariga bir yigit kelibdi. Arobiylar qiziq bo'lganda, endi islomda avvalida har xil savollarni beravorgan. Payg'ambarimiz alayhissalom oldilariga kelib, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, men zino qilmoqchiman" dedi. Ba'zi birlari u yigitni tartibga chaqirib qo'yishlik uchun hatto qo'lini qilichga ham oborganlar bo'lgan. Shunaqa ham beadablik bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhissalomga kelib ham shunaqa deydi. Zinoga ruxsat so'raydi. "Maylimi?" deyapti, qarang. Peygamberimiz Aleyhisselam haligi o'rnidan turganlarda o'tiringlar dedi. Qimillamanglar, kel boram bu yoqqa dedi. Haligi yigit keldi, o'tir dedi. Onangni zino qilishni xohlaysanmi dedi. Diyodi u yigit, yo'q xohlamayman ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedi. Boshqalar ham onasini zino qilishni xohlamaydi dedi. Opangni zino qilishni xohlaysanmi dedi. Yo'q, xohlamayman dedi. Boshqalar ham xohlamaydi. Singlingni xohlaysanmi? Falonchini xohlaysanmi? Abdurrahmon ibn Auf rivoyat qilib, bu hadisda aytayaptilarki, payg'ambarimiz alayhissalom amma, xola, hammasini birma-bir hali yigitga aytib chiqdi. Hamma savoliga u yigit, "Yo'q, xohlamayman, xohlamayman" deb chiqdi. Oxiri to'xtab, "Ko'rdingmi? Ana, sen xohlamaganing kabi boshqalar ham shuni xohlamaydi. Shuning uchun bu narsani qilmagin. Tushundingmi?" deydilar. "Xo'p, ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam" dedi. "Kel bu yoqqa" deb shunda qalbiga payg'ambarimiz rasulining qo'lini qo'yib, "Ya Rabbi, buni qalbidan zinoda bo'lgan muhabbatini chiqarib yubor" deb duo qildi. Umrining oxirigacha bu yigitda qayta bunaqa fikr kelmadi. Ya'ni bu yerda bizga juda katta ta'lim berilyapti azizlar. Biz kimda nimani ko'rayotgan bo'lsak, mana shu narsani o'zimizga olishimiz kerak. Yoshiga qarab, onam bo'lsa, opam bo'lsa, singlim bo'lsa, ammam bo'lsa, xolam bo'lsa, shu narsani xohlamaymanmi? Demak, boshqalardagida ham shunday bo'lish kerak. Va shu xayolni mendan chiqar deb Allohdan